Respublikamiz bo'ylab avtomobil yo'llarida elektromobillar soni ham kun sayin ortib bormoqda. Yangi tahrirdagi yo'l harakati qoidalarining 1-ilovasi 5-tur axborot ko'rsatkich belgilarining orasiga yangi ko'rinishdagi 5-15-tur elektr quvvatlashli avtomobil qo'yish joyi belgisi qo'shildi. Mazkur belgini elektromobillarni quvvatlash moslamasi o'rnatilgan joylar yaqinida atrofida oldida kuzatishingiz mumkin. Ba'zi vaqtlarda ijtimoiy tarmoqlarda boshqa yoqilg'i turi, masalan, gaz va benzinda harakatlanadigan ayrim avtomobil haydovchilari elektromobillarni quvvatlash moslamasi o'rnatilgan joylarda ularning yaqinida transportini qoldirib ketib, aynan elektromobil haydovchilarga noqulay vaziyatlarni yuzaga keltirayotganliklari ham kuzatilmoqda. Ushbu noqulay vaziyatni yuzaga keltirayotgan ayrim haydovchilardan haydovchilik madaniyatiga rioya qilgan holda mazkur belgi o'rnatilgan yoki elektromobilni quvvatlash moslamasi o'rnatilgan joylar atrofida yaqinida transport vositasini qoldirib ketmasliklarini so'rab qolamiz. Eslatib o'tamiz, yangi tahrirdagi yo'l harakati qoidalari 2022-yil 1-maydan boshlab amalga kiritiladi.